Kibeli Home do'konlarimizni qadrli kuzatuvchilari, mana yana bitta mijozimizni sarpalariga shunaqa необычный uslubda ishlangan новинка modelimizdan qilib berganimizni ko'rishingiz mumkin. Judayam chiroyli, toshlari yonib yaltirab turadi. Набор lari ichiga sakkizta chaqchuqlaridan, ikkita шоколадница sidan va ikkita ho'l mevalaridan kiradi. Bogemalariga moslab shunaqa chiroyli chinnimizdan ham moslab qilib berganmiz. Judayam chiroyli, нежный ishlangan, sifatlari ham judayam zo'r. Bogemalariga moslab итальянский formadagi shunaqa фужер larimizdan ham moslab qilib berganmiz. Печенье lariga ham shunaqa yangi formadagi печеница lardan ham moslab xarid qildilar. Judayam chiroyli kompozitsiya bo'lgan. Mijozimizga xayrli bo'lsin, yaxshi kunlarga ishlatsinlar. Sizlarga ham shunaqa original premium качество dagi chinni va bogemalar kerak bo'ladigan bo'lsa, Abu Saxiy Chinni bozor filiallarimizdan ham xarid qilishinglar mumkin. Do'konlarimizda kutamiz.